अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। Allah Ta'ala'nın bizga bo'lgan fazlu marhamati shuki biz Hazrat Masih Maud alayhissalomni qabul qilib, u zot alayhissalomga bayat qiluvchilar safiga qo'shildik. Bu bir tomondan biz uchun o'z iymonlarimizni oshirishga sababchi bo'ladi. Zero agar qabul qilgach iymon va ishonchimiz ko'paymasa, bu qabul qilishning hech foydasi yo'q. Ikkinchi tomondan biz hech ham o'zimizni past baholamay, qo'rqmay, islom payg'amini ochiq oydin yetkazishimiz kerak. Ba'zi yoshlar, qiz va o'g'il bolalarda musulmonlarning hozirgi ahvoliga ko'ra ularga mansub fitna fasodlar sababli islom to'g'risida ko'p gapirmaslik kerak degan o'y fikrlar tug'iladi. Ko'pchilik Alloh taolaning fazl marhamati bilan nihoyatda faol broshuralarni tarqatish to'g'risida kelgan hisobotlardan ko'p sondagi yoshlarning ishtirok etishlari to'g'risida ma'lum bo'ladi. Biroq bir ma'lum sonda shunday yoshlar ham borki, ular ba'zida o'zlarini past baholaydilar. Musulmon bo'lgani uchun musulmon deb ataladilar. Biroq buni izhor etish kerak bo'lganidek izhor etmaydilar. Holbuki boshqa musulmonlarning amallari bois islomning haqiqiy tasvirini dunyoga ko'rsatish uchun bizda ko'proq josurlik paydo bo'lishi kerak. Yana ularga musulmonlarning hozirgi ahvoli islom haqqoniyligining dalilidir deb xabar qilish kerak. Zero payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deb bashorat qilgan edilar. Bir davr keladiki, musulmonlarda buzilish paydo bo'lib, fitna fasod yuz beradi. Nomigagina ulamolar bunga sababchi bo'ladilar. Musulmonlarda dunyo parastlik ustunlik qiladi. U payt Masih Maud va Imom Mahdi zohir bo'lib, islomning haqiqiy suratini dunyo oldiga taqdim etadi. U islomning haqiqiy payg'amini dunyoda tarqatadi. Biz Ahmadiylar Masih Maud alayhissalomni tan olguvchilarmiz. Hazrat Masih Maud alayhissalom islomning haqiqiy ta'limotidagi bizga o'rgatgan go'zal uslublarga amal qilguvchilarmiz.
demak biz hech ham o'zimizni past baholamasligimiz kerak. Shuningdek, ba'zi kishilar dunyoparastlik atrof muhiti ta'siriga sho'ng'ib ketganlar. Yevropa davlatlariga kelib, og'izdan dinni dunyodan ustun qo'yishga ahd qilishadi. Biroq amallari buning aksidir. Ahmadiylar bu yerdagi kishilar bilan uchrashish va ularga yaxshi aloqalar ko'rsatishga boshqalarga qaraganda yaxshiroqdirlar. Ammo ibodat hamda Alloh taolaning huquqlarini ado qilishdagi me'yorlari bir Ahmadiyning me'yorlaridek emas. Shuningdek, o'zaro aloqalarda ham kamchiliklar bor. Mas'ullar bilan munosabatda bo'lgan paytda izzat va ehtirom bilan muomala qilmaydilar. Ba'zi joylardan shu haqda shikoyatlar kelib tushadi. Kishilar mas'ullarga nisbatan izzat ehtirom tuyg'ulari me'yorlarini yaxshilashlari kerak. Hazrat Masih Maud alayhissalom qaysi jamoatni tuzmoqchi bo'lgan bo'lsalar, u faqat e'tiqodiy jihatdan isloh qilguvchi emas edi, balki har bir jabhada har tomonlama amaliy isloh qilguvchi jamoat edi. Demak, bizdan har bir kishi biz bu narsaga erishishga harakat qilmoqdamizmi yoki yo'qmi deb o'zini tekshirib chiqishi kerak. Germaniyada masjidlar qurilgan sayin hamda jamoatlar tuzilgan sayin jamoatning tanishtiriluvi oshib bormoqda. Bu bilan birgalikda dunyoning tanqidiy ko'z qarashlari ham bizga nisbatan oshib boradi. Tabiiyki, sonimiz ko'paygan sayin dunyoga ko'proq tanilamiz va dunyoga ko'proq tanilganimizda ularning tanqidiy ko'z qarashlari ham oshib boradi va oshib bormoqda ham. Demak, bu holat bizdan har birimizning o'z ahvolini yaxshilashtirishi va Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayat qilish maqsadini amalga oshirishini talab qiladi. Men doimo shuni aytaman, yana buni eslatib qo'yaman. Ahmadiylarning bu davlatlarga kelib yashashga ruxsat berilishi ularning qandaydir shaxsiy fazilati sababli emas. Aksincha 99.9% Ahmadiyya sababli ruxsat berilgan. Shu jihatdan bu yerga kelib istiqomat qiladigan har bir Ahmadiy Ahmadiyatning sokingina da'vatchisi hamdir. Alloh taolaning fazl marhamati bilan bu yerdagi ko'pchilik Ahmadiylarning yaxshi aloqalari hamda yaxshi namunalari odamlarda yaxshi taassurot qoldirgan. Ayrim fursatlarda bu narsa izhor ham etiladi. O'tgan bir necha kunlarda bu yerdagi turli shaharlarda masjidlarni ochish hamda masjidlarga tamil toshini qo'yish tadbirlari uyushtirilgan. Bu tadbirlarda mahalliy kishilar ham ishtirok etgan. Bu kishilar jamoat haqida o'z o'y-fikrlarini bildirganlar. U yerdagi davlat arboblari va mahalliy siyosatchilar ham o'z o'y-fikrlarini bildirdilar. Ular bildirgan o'y-fikrlar shu narsani isbotlaydiki, Alloh taolaning fazl marhamati bilan mahalliy Ahmadiylar mahalliy kishilarda yaxshi taassurot qoldirganlar. Biroq men shuni ham sezdimki, islomning haqiqiy ta'limoti odamlarga qanday tanishtirilishi kerak bo'lsa, unday tanishtirilmagan. Zero men shunday fursatlarda islom ta'limoti to'g'risida gapirganimda, ularning ko'pchiligi islomning haqiqiy ta'limotini biz bilmas edik. Bizning xabarimiz yo'q edi.
deb aytganlar. Barcha kishilar islomning go'zal ta'limotining bu jabhalari biz uchun maxfiy edi. Bizning ongimizda media ko'rsatgan tasavvur bor edi deb ochiq oydin izhor etdilar. Shubhasiz ba'zi ahmadiylar bizga tanishdirlar. Ularning da'vati sababli biz bu yerga keldik. Biroq bizning shuurimizda ayrim shubhalar bor edi deb ham aytdilar. Birov bilan shaxsiy aloqa o'rnatish va shaxsiy munosabatda bo'lish umuman boshqa narsa. Jamoat tomonidan birovni tadbirga chaqirish, uni olib kelish, jamoat haqida gaplashish bu umuman boshqa narsa. Ba'zi kishilar bu kishi mening do'stimdir, shaxsan u kishi yaxshi bo'lsa kerak. Biroq jamoat sifatida ularning ahvoli qanday va o'y fikrlari qanaqa ekanligini bilmaymiz. Ular ham terrorist emasmi deb o'ylashadi. Shuning uchun bu kishilarning onglarida shubha gumonlari mavjud edi. Bunday o'y fikrlar hamda agar biz musulmonlarning ushbu tadbiriga borsak nima bo'ladi? Ehtimol terrorchilik yuz berar degan shubhalarni men dunyoning har bir davlatidagi g'ayri musulmonlarda kuzatganman. Keyinchalik ular buni ham izhor etdilar. Sizlarning tadbiringizga ishtirok etib, o'y fikrlarimizning noto'g'ri ekanligini bilib oldik. Sizlarning gaplaringizni tinglab, shu narsadan xabardor bo'ldikki, islom bir tinchlik sevar, mehr muhabbat qiluvchi hamda mehr muhabbatni tarqatguvchi dindir. Sanoqli kishilarning amallarini islomga mansub qilmaslik lozim. Shu yerda ham turli tadbirlarda hamda dunyoning boshqa joylarida ham shunday kishilar uchraydilarki, ular sizning gaplaringizni eshitib, nafaqat islom to'g'risidagi shak shubhalarimiz barham topdi, balki agar dinga nisbatan qachondir qiziqish paydo bo'lsa, Ahmadiyya musulmon jamoatiga boramiz deb izhor etdilar. Biz orqali islom to'g'risida kishilar o'z o'y fikrlarini qanday o'zgartirganlari haqidagi ayrim misollarni taqdim etaman. Birinchi masjid mening fikrimcha Valdshiddagi edi. U yerga Simon Kalas nomli bir mehmon kelgan edi. U o'z fikrini shunday bildirdi. Bugun islom to'g'risidagi tasavvurim butunlay o'zgardi. Jihodning haqiqiy ma'nolarini bilib oldim. Jihodning haqiqiy ma'nolarini bilgach, jihod so'zini eshitib, undan qo'rqishning hech hojati yo'qligini tushundim. Bu yerga kelishimdan oldin bu yerda terror hujum yuz berishidan qo'rqayotgan edim. Shu sababdan men dastlab kelmaslikka qaror qildim. Ammo mening bir do'stim internet orqali jamoat haqida ma'lumot oldi va u bir videoni ham ko'rib menga bu kishilar tinchlik sevar kishilardir. Bularning tadbiriga qatnashavering, hech ziyoni yo'q deb xabar qildi. U kishi davom etib shunday deydi: "Men shunda ham qo'rqayotgan edim. Biroq men bugun bu tadbirga qatnashganligim uchun shukronalar keltiraman. Tadbirga qatnashib, sizlarning jonlarni oladigan emasligingizni, aksincha jon bag'ishlashingizni bilib oldim. Sizlar insonlarga hamdardlik hamda ularga xizmat qilish ishlari sababli dunyoga hayot ato etmoqdasizlar." Yana bir doktor Frans nomli mehmon shunday deb o'z taassurotlarini izhor etdi: "Men bugun nafrat orqali emas, aksincha muhabbat orqali tarqalayotgan islomni ko'rdim." Ikkinchi bir masjidning ochilish marosimida bir ayol kishi shunday dedi:
Men bugun eshitgan gaplarni hech qachon biror musulmon yetakchidan eshitmaganman. Yana bir ayol shunday dedi: men bugun islomning tinchliksevar, rahmli hamda qo'shnilarning haq-huquqlarini muhofaza qiluvchi ekanligini bilib oldim. Bir suriyalik musulmon kishi ham bu tadbirda ishtirok etgan edi. U shunday dedi: bugungi kun men uchun hissiyotga beriluvchi kundir. Bu yerga kelishimdan oldin menga Ahmadiylar musulmon emas, ularning Qur'oni ham boshqacha deb xabar qilingan edi. Umumiy tasavvur ham shu edi. Biroq men bugun buning hammasining yolg'on ekanligini, Ahmadiylarning o'sha Qur'onni tilovat qilishi hamda unga amal qilishlarini, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga boshqa musulmonlardek iymon keltirganlarini bilib oldim. U kishi men bilan uchrashgandan so'ng, zamon xalifasi bilan uchrashganimdan keyin mening Ahmadiy bo'lish ehtimoli bor dedi. Bu yerda tamal toshi qo'yilganda Marburgdan ham kelgan mehmonlarning taassurotlari xuddi shunday edi. Marburg universitetining prorektori o'z o'y-fikrlarini shunday bildirdi: men hozir o'ta hissiyotga berilganman. Ahmadiyya jamoati xalifasining gaplarini eshitib, ayniqsa ikki jannatning tasavvuri to'g'risida, ya'ni bu dunyoda ham jannat bor, narigi dunyoda ham jannat bor, uning sharhidan hamda qanday qilib inson keyingi dunyodagi jannatga sababchi bo'la oladigan, bu dunyoning jannatiga erishisha oladi deb men qattiq ta'sirlandim. Men u yerda o'z nutqimda islomning ikki jannat, ya'ni bu dunyodagi jannat va keyingi dunyodagi jannat to'g'risidagi ta'limotni aytib bergan edim. Shuningdek, u kishi yana davom etib shunday dedi: men bugun islom asoschisi Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning siyrati va islomning boshlang'ich tarixini ham, islomning haq-huquqlarini ado etishga tegishli ta'limotni ham bilib oldim. Agar dunyo buning barchasini tushunib olsa, dunyoda mehr-muhabbat hamda birodarchilik paydo bo'ladi. U kishi o'z taassurotlarini bildirib, shu qadar hissiyotga berilgan ediki, yig'ilib yuborib, bundan ortiqcha gapira olmayman, menda gapirishga majolim yo'q dedi. Endi qaranglar, bir nasroniy ayol musulmonlarning tadbiriga qatnashib, islom ta'limotidan xabardor emas. Hattoki Amir sohib ham u yerda uni izlab yurgan edi va menga u islom ta'limotidan umuman bexabar dedi. U prorektor va o'qimishli ayol edi. Biroq u yerdagi suhbatlarni eshitib, o'z hissiyotlarini bosa olmay qoldi. Demak, islom ta'limoti nihoyatda go'zal. Shuning uchun o'zimizni past baholashga hech sabab yo'q. Yana bir Istar nomli xonim o'z taassurotlarini bildirib, bugun sizlarning xalifangiz men o'ylagan barcha savollarimga javob berdilar. Men shu narsadan qo'rqayapmanki, bugun shuncha go'zal gaplarni eshitib uyga qaytmoqdaman. Ammo ehtimol ertaga islomni badnom qiluvchi biror kishi islom nomi bilan hujum qilsa, odamlar e'tiborlarini unga qaratib, bu tinchliksevar payg'amini unutib yuborishar. Men shu narsadan alamlanmoqdaman. Demak, odamlarning o'y-fikrlari shunday. Shunga o'xshagan taassurotlar mavjud. Har bir joydan bunga o'xshash taassurotlar bildirilgan. Bu xonim kishilar tinchliksevar payg'amini unutib yuborishadi deb aytganidek, bu haqiqatdir. Xuddi shunday bo'ladi.
ayniqsa media islomning go'zal tasvirini dunyo oldida taqdim etilmasin deb o'zgacha sa'y harakat qiladi. Bizning ishimiz shuki, mehr va muhabbat, sulh, Alloh taolaning haq-huquqlari hamda odamlarning haq-huquqlarini ado etuvchi payg'amni tarqatishga harakat qilaveraylik. Nomigagina musulmonlar islom nomi bilan qiladigan har bir salbiy ishlardan so'ng islomning ijobiy ta'limotini dunyo oldiga taqdim etish bizning vazifamizdir. Turli tadbirlarga ishtirok etgan mehmonlar yoki kimlar bilan aloqalaringiz bo'lsa, ular bilan endi muttasil aloqada bo'lib turinglar. Bu kishilar nega ta'sirlanadilar? Bunga sabab nima? Axir biz ham boshqa musulmonlar o'qiydigan Qur'onni o'qiymiz-ku. Biz ham boshqa musulmonlar namozlarni o'qiganidek namozlarni o'qiymiz-ku. Biz payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lgan shariatga iymon keltiramiz-ku. U zot sallallohu alayhi va sallamni oxirgi payg'ambar deb tan olamiz. Biz Hazrat Masih Maud alayhissalomni tan olganimiz sababli bu ta'sir ularga o'tgan. Men aytib o'tganimdek, u zot alayhissalom islom haqiqatini izohlab berdilar. Qur'onning bu haqiqiy ta'limotini tarqatish har bir ahmadiyning vazifasidir. Demak, bir yoqdan bizda o'zimizda amaliy o'zgarishlarni qilishga ehtiyoj bor. Ikkinchi yoqdan bizda u zot alayhissalomning kitoblarini ham tarqatishga ehtiyoj bor. Bu ishimiz, burchimizdir. Men aytib o'tganimdek, Marburg shahrida tamal toshi qo'yilganda ko'p musulmonlar, universitetdagi professorlar, talabalar hamda men o'y fikrlarini aytib bergan prorektor ham ishtirok etgan edi. Bu tadbirga universitetning Misrlik ikkita professori ham tashrif buyurgan edilar. Ular u yerda islomshunoslik hamda arab tili o'qitishadi. Men so'raganimda biri men islomshunoslikdan islom tamoyillarini o'qitaman dedi. Men undan siz Hazrat Masih Maud alayhissalomning islomiy tamoyillar falsafasini o'qiganmisiz deb so'raganimda yo'q dedi. Men unga albatta buni o'qing, zero bu siz islomiy tamoyillar falsafasini chuqurroq bilish mumkin emas. Xoh siz qancha u yoqdan bu yoqdan bilim olsangiz ham dedim. Men hayratlandimki, ashoat bo'yicha milliy kotib ularni o'zi bilan olib kelgan edi va menimcha universitetda ularning birining shogirdi ham bo'lgan. Qisqasi, ular ikkalasi bilan yaqin tanishligi bor edi. Biroq bundan tashqari ularning qaysi fanni o'qitishidan qat'iy nazar ularga bu kitobni bermadi. Nima bo'lganda ham bu kitobni ularga muhayyo etishga buyurdim. Kecha bu kitoblarni yuborib qo'ydik degan uning xabari menga yetib keldi. Ularga arabcha kitoblarni yuborish kerak edi. Ular o'z tilida yaxshi tushunar edi. Bu shunday kitob ediki, ko'p arab kishilar menga biz bu kitobni o'qib islomdan haqiqatan xabardor bo'ldik deb yozib yuborishadi. Shuningdek, nasroniylar, boshqa kishilar ham kitob bizning o'y fikrlarimizni butunlay o'zgartirib yubordi deb yozishadi. Marhum Mustafa Sobit sahib jamoatning katta olimi edilar. Nihoyatda chuqur ilmga ega edilar. Islom to'g'risida ham nihoyatda chuqurroq bilim sohibi edi. U kishi ham meni Ahmadiyatga kirgizishda eng katta rol o'ynagan bu kitobdir deb aytar edilar. Demak, o'qimishli kishilar bilan tanishganingizda
bu kitobni albatta beringlar. Universitetlarda o'qiydigan ba'zi bolalarimizning fikricha ular eski fiqh olimlari va ulamolarning kitoblari va avliyolarning tazkirasini o'qib bilimlari ko'payib ketgan. Endi hech kim ular bilan musobaqalasha olmaydi. Bu haqda ehtimol ularning bilimi oshgan bo'lsa kerak. Biroq g'ayri ahmadiy ulamolar ularga qaraganda bilimliroq. Shuning uchun bularni o'qib biz olim bo'lib qoldik deb o'ylamanglar. Agar birovning miyasida shunday qurt bor bo'lsa, uni chiqarib tashlash kerak. Eski ulamolar hamda avliyolarni endi tark etinglar. Haqiqiy bilim va islomning to'g'ri tasviri endi Hazrat Masih Maud alayhissalomning kitoblaridan hosil bo'la oladi. Esda tutinglar, Hazrat Masih Maud alayhissalom chiqargan qarorlar haqiqiy qarorlardir. U zot alayhissalomning kitoblariga asoslanib jamoat xalifalari qilgan tafsirlar haqiqiy tafsirlardir. Ularni o'qib o'z bilimingizni ko'paytiringlar. Hazrat Masih Maud alayhissalom bu davr uchun hakam va adil bo'lib kelgan edilar. Biz bu narsani doimo ko'z oldimizga tutishimiz kerak. Shuning uchun u zot alayhissalom nimani bayon etgan bo'lsalar, u haq bo'lib, islom ta'limotining haqiqatidir. Shuning uchun boshqa ulamolar, imomlar hamda fiqh olimlarining kitoblarini o'qib, biz olim bo'lib qoldik deb hech o'ylamanglar. Hazrat Masih Maud alayhissalomning kitoblarini o'qimaguningizcha sizlar olim bo'la olmaysizlar. Agar Alloh taolo Masih Maud alayhissalomni bu davrni isloh qilish uchun yuborgan bo'lsa, unda u zot alayhissalomga to'g'ridan to'g'ri bilim ham ato etgan. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda shunday deb marhamat qiladilar: iymon keltirgan kishi o'z iymoni orqali ishonch hamda irfon darajasigacha rivojlanishi kerak. U gumonga mubtalo bo'lmasligi lozim. Esda tutinglar, gumon hech foyda bermaydi. Alloh taolo o'zi shunday deb marhamat qiladi: inna zanna la yughni minal haqqi shay'a. Gumon haq muqobilida hech qanday yordam bera olmas. Ishonch insonni muvaffaqiyatga uchrata oladigan narsadir. Ishonchsiz hech narsa yuz bermaydi. Agar inson har bir narsa to'g'risida gumon qila boshlasa, unda ehtimol dunyoda bir lahzani ham o'tkaza olmaydi. U zot alayhissalom bunga misol keltirib shunday deydilar: u kishi suvni ham ehtimol bunga biror kishi zahar qo'shib qo'yganmi deb icha olmaydi. Bozordagi narsalarni unga biror kishi o'ldiradigan narsani qo'shib qo'ygan deb uni ham iste'mol qilmaydi. Unda u kishi qanday tirik qola oladi? Bu bir oddiy misoldir. Xuddi shunday inson ruhoniy ishlarda ham foyda ko'ra oladi. Endi sizlar o'zlaringiz o'ylab ko'ringlar. O'z qalblaringizda qaror chiqarib olinglar. Sizlar mening qulimga bayat qilgansizlar. Meni Masih Maud hamda hakam va adil deb tan olgansizlar. Tan olgandan so'ng mening biror qarorim yoki amalimga nisbatan qalblaringizda qandaydir gina qudurat paydo bo'lsa, unda o'z iymonlaringiz to'g'risida tashvishlaninglar. Gumon hamda shak shubhalardan iborat iymon yaxshi natija chiqara olmaydi. Agar sizlar chin yurakdan Masih Maudning haqiqatan hakam ekanligini tan olgan bo'lsangizlar, unda uning buyrug'i va amaliga bosh eginglar. Sukut saqlanglar. Nima aytilgan bo'lsa uni tan olinglar. Uning qarorlariga izzat va hurmat ko'zi bilan qaranglar. Toki sizlar payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning pokiza gaplariga hurmat ehtirom ko'rsatadigan bo'linglar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning guvohligi yetarlidir. U zot sallallohu alayhi va sallam keladigan Masih Maud sizlarning imomingiz bo'ladi. U sizlar uchun hakam va adil bo'ladi deb tasalli beradilar. Agar
hali ham tasalli topmagan bo'lsangiz, unda qachon topasizlar? Iymon keltirib, qalbning ba'zi qismlarida gumonlar ham bo'lsa, bu yo'l hech yaxshi va barakali emas. Agar men rostgo'y bo'lmasam, unda boringlar rostgo'yni izlanglar. Shubhasiz, tushunib olinglar, hozir biror boshqa rostgo'y kishini topa olmaysizlar. U holda agar boshqa rostgo'y topa olmasangiz, topa olmaysiz ham. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga bergan haq huquqimni so'rayman. Meni inkor etgan va menga e'tiroz bildiradigan kishilar, ular meni tanimadilar. Kim meni qabul qilgan bo'lsa, u bayt qilib oldi. Agar u shundan so'ng e'tiroz bildirsa, u yanada baxti qaro kishidir. U ko'ra turib ko'r bo'ldi. Bu nihoyatda muhimdir. Ya'ni iymon keltirib, qalbda ba'zi shak shubhalar ham bo'lsa, u ko'proq gunohkor bo'ladi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: darhaqiqat asrdoshlik ham maqom martabani kamaytiradi. Bir atrof muhitda yashab, bir-biriga yaqin bo'lib, inson unchalik maqom martabani taniy olmaydi. U zot alayhissalom Hazrat Isa alayhissalomni misol qilib shunday deydilar: shuning uchun Hazrat Isa alayhissalom payg'ambar faqat o'z vatanida hurmatsiz qilinadi deb aytadilar. Shundan u zot alayhissalomning o'z ham yurtlaridan qanchalik jabr hamda aziyat ko'rganligi ma'lum bo'ladi. Demak, bu payg'ambarlarning sunnatidir. Biz undan qanday qilib qutula olamiz? Demak, ba'zi Ahmadiyya jamoatiga yoki Hazrat Masih Maud alayhissalomga uning qavmi ulamolari uni inkor etib, Ahmadiylar musulmon emas deb qaror chiqarganlar. Bunga arablar hamda boshqa millatlar ham qo'shilganlar deb e'tiroz bildiradigan kishilarga bu dalil kifoya qiladi. Ya'ni har bir davr, har bir qavmga payg'ambar kelganda uning o'z kishilari uni inkor etganlar. Shuning uchun biz o'z muxoliflarimiz tomonidan nimani eshitishga to'g'ri kelgan bo'lsa, u o'sha sunnatga muvofiqdir. Payg'ambar yoki Hazrat Masih Maud alayhissalomga nisbatan qarshilik ularning haqqoniylik belgisidir. Zero Alloh taolaning sunnati bo'yicha anbiyolar bilan shunday munosabat bo'ladi. U zot alayhissalom shunday dedilar: "Ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un." Ya'ni ularga qaysi payg'ambar kelmasin, ular uni masxara qila boshlaydilar. U zot alayhissalom yana davom etib shunday deydilar: "Afsuski, agar bu kishilar xolis niyat bilan mening oldimga kelganida edi, men Alloh taolo tomonidan menga ato etilgan Xudoni ularga ko'rsatardim. U Xudo o'zi ularga fazl marhamat qilib, ularga tushuntirib qo'yar edi. Biroq ular baxillik va hasadgo'ylik qildilar. Men endi ularga qanday tushuntiray? Biroq biz qabul qilguvchilarning vazifasi shuki, biz u zotni qabul qildik. Biz Alloh taolo bilan aloqamizni o'rnataylik. Dunyoga berilmaylik. Bu dunyo vaqtinchadir. Shuning uchun keyingi dunyoni ham o'ylashimiz lozim." U zot alayhissalom shunday deydilar: "Inson chin qalbdan haqiqatni izlab kelsa, barcha qarorlar chiqariladi. Biroq agar biror kishi yomonlik va fitnani maqsad qilib olgan bo'lsa, unda hech narsa bo'la olmaydi." Hijajul Kiromada Ibn Arabiyga iqtibosan shunday yozilgan: Masih Maud kelganida u yolg'onchi va johilga chiqariladi. Hattoki u dinni o'zgartirmoqda deb ham aytiladi. Bu davrda xuddi shunday bo'lmoqda. Menga xuddi shunday tuhmatlar qilinmoqda. Inson shak shubhalardan o'zining izohlar kitobini bir yoqqa qo'yib, o'zi har qanday izohlar taqdim etmaguncha qutula olmaydi. Buning o'rniga
u mening haq yoki nohaqligim to'g'risida o'y fikr yurgizishi lozim. Ya'ni uning haqqoniyligi yoki nohaqligini bilish uchun Alloh taoladan duo orqali so'ranglar. U zot alayhissalom shunday deydilar: shubhasiz ba'zi ishlar aqlga sig'maydi, biroq payg'ambarlarga iymon keltiradigan kishilar yaxshi o'y, sabr va matonat bilan bir vaqtni kutib turishadi. Unda Alloh taolo ularga haqiqatni oshkor qilib qo'yadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrida sahobalar savol so'ramas edilar. Aksincha birovning kelib savol berishini va undan bahramand bo'lishini kutib turardilar. Aks holda o'zlari sukut saqlab o'tiraverar edilar hamda savol so'rashga jur'at ham qilmas edilar. Mening fikrimcha eng yaxshi va to'g'ri yo'l shuki, kishi hurmat ehtirom ko'rsatsin. Kimda kim Nabiyning hurmat ehtiromini anglamasa va ixtiyor qilmasa, uning halok qilinish ehtimoli bor. Ya'ni u zot alayhissalom o'ziga iymon keltirgan kishilarga ham gumon qilmaslik kerak va sababsiz savollar bermaslik kerak deb nasihat ham qilib qo'ydilar. Men aytib o'tganimdek, birinchi narsa shuki, biz o'zimizni past baholamasligimiz kerak. Ba'zi masalalar bo'yicha agar eski ulamolar hamda avliyolarning o'y fikrlari bor bo'lsa va u zot alayhissalom ular muqobilida o'zlarining o'y fikrlarini bildirgan bo'lsalar, ular bu hakam va adil oldida hech ahamiyatga loyiq emas. Bu solih kishilar o'z davrlarida islom uchun katta xizmat qildilar va ko'p xizmat ko'rsatganlar. Ular ummatni o'z doiralari qamroviga olganlar. Biroq endi Xatamul Xulafa, Xatamul Avliya va oxirgi zamon mujaddidi hakam va adil kelib bo'lgandan so'ng islom to'g'risida u chiqargan qarorlar va uning bilimi to'g'ridir. Qolgan esa noto'g'ri. Biz unga bayat qilganimizdan so'ng unga bo'ysunishimiz zarur. Buni esda tutmog'imiz lozim. Dunyo yoqtiradigan haqiqiy islom ham ana shu. Men aytib o'tganimdek, ular nima uchun bizni yaxshi ko'radilar? Bunga sabab shuki, biz Hazrat Masih Maud alayhissalom bizga o'rgatgan islomni taqdim etamiz. Bunga misollar ko'p. Men ba'zi misollarni taqdim etdim. Men yana shuni ham aytgan edimki, bu narsani esda tutish lozim. Biz Hazrat Masih Maud alayhissalom qoldirgan kitoblar va merosni o'qib, bilim olib, haqiqiy islom to'g'risida odamlarga xabar yetkazmoqimiz lozim. Demak, bir tomondan o'zimiz o'qib, ikkinchi tomondan ichi toza hamda yaqin aloqasi bor kishilarga ham bu kitoblarni yetkazishimiz kerak. Kundalik masalalar hamda ishimizda bu kitoblarni iqtibosan keltirishimiz zarur. Demak, har bir Ahmadiy o'zi ham u zot alayhissalomning kitoblaridan foydalanib, boshqalarga ham yetkazishi kerak. Dunyo nima deb aytadi deb bundan qo'rqmasligimiz lozim. Ya'ni g'ayri musulmonlar hamda dunyoparast kishilar biz haqimizda nima deyishadi? Bunga parvo qilmaslik kerak. Alloh taolaning payg'ambarlari dunyoda dunyoparastlik avj olgan, din buzilayotgan paytda dunyoga kelishadi. Dunyoning ko'pchiligi dunyoga berilib, dinni unutib yuboradi. Ularni to'g'ri yo'lga solish payg'ambarlarning vazifasidir. Demak, biz Hazrat Masih Maud alayhissalomni qabul qilib, dunyoni isloh qilish yukini o'z zimmamizga olganmiz. Shuning uchun qarshilik ham bo'ladi. Dunyoparast kishilar o'zlarining manfaatlari hamda aysh-u ishratlari uchun qonunlarni ishlab chiqarishadi. Agar bu qonunlar Alloh taolaning ahkomlariga xilof bo'lsa, biz qonun doirasida bo'lib turib, ularni isloh qilishimiz hamda ularga to'g'ri yo'lni ko'rsatishimiz kerak. Bu ishni bajarishda o'zimizni past baholash yoki qo'rqishimizning hojati yo'q. Bu ishni hikmat bilan bajarmoqimiz lozim. Demak,
biz qo'rqishimiz kerak emas. Qaysi narsa noto'g'ri bo'lsa va din ham uni noto'g'ri deb aytgan bo'lsa, biz uni noto'g'ri deb aytishimiz zarur. Bu narsani har bir ahmadiy esda saqlashi lozim. Hazrat Masih Maud alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrlarini misol qilib ko'p savol berishdan man etganlar. Bunga sabab shuki, bundan komil iymon namoyon bo'lmaydi. Shuning uchun u zot alayhissalom shunday dedilar: boshqa kishilar kelib savol berishadi, bundan iymon keltirgan kishilar ham tasalli topishadi. Payg'ambarlarda qiyofashunoslik xususiyati mavjud bo'ladi. Shuning uchun ular ongdagi savollarga qarab javob qaytaradilar. Men Hazrat Masih Maud alayhissalomning o'ta kamtarin quliman. Ba'zi kelgan kishilar bu nutq orqali biz savollarimizga javob topdik deb aytib qo'yishadi. Gap payg'ambarlar to'g'risida bo'lsa, ularning qiyofashunoslik xususiyati o'ta kuchli bo'ladi. Shuning uchun ular o'ta taqdor javob qaytaradilar. Demak, javob yo'q deb tushunmaslik lozim. Javoblar bor, biroq qabul qilgan kishilarning ham vazifasi shuki, ular itoat me'yorlarini ham yuksaltirsinlar. Birinchi xalifa radhiyallohu anhu Hazrat Masih Maud alayhissalomga mukammal itoat qilganlar va Hazrat Masih Maud alayhissalom ham buni zikr qilganlar. U zot radhiyallohu anhu Hazrat Masih Maud alayhissalomning davralarida o'tirar edilar. Rivoyatlarga ko'ra, boshlarini kuyga solib o'tirar edilar. O'zlari hech ham gapirmas edilar, savol ham bermas edilar. Savol berguvchilar kelganda ulardan bahramand bo'lar edilar. Hazrat Masih Maud alayhissalomning javoblari yoki farmonlarini yozib olar edilar yoki diqqat bilan tinglab ulardan bahramand bo'lar edilar. Esda tutinglar, men oldin ham aytib o'tganman, islomda ba'zi savollarga javob yo'q degan fikr to'g'ri emas. Aksincha, har bir savolga javob bor. Hazrat Masih Maud alayhissalom esa o'z kitoblari va farmonlarida har qanday savollarga javoblarni berib qo'yganlar. Shuning uchun men aytgan edim va hozir ham aytaman, kitoblarni mutolaa qilishingiz kerak. Islom dinini afzalroq deb isbotlash uchun biz bu kitoblarni ko'p bora mutolaa qilishimiz kerak. Xofik masalalari bo'lsin yoki kundalik hayotga tegishli masalalar bo'lsin yoki ilmiy masalalar bo'lsin, bularning barchasi Hazrat Masih Maud alayhissalom asarlarida topiladi. Xalifalar esa bularni yanada sharhlab berganlar. Demak, bunga e'tibor qaratishimiz kerak. Ularni o'qib, o'y fikr yurgizishimiz zarur. Hazrat Masih Maud alayhissalom o'z jamoatlari to'g'risida ular qanday bo'lishlari lozim, ularning iymon ahvollari qanday bo'lishi kerak deb takror nasihat qilganlar. Bunga tegishli u zot alayhissalomning bir iqtibosini sizlarga havola etaman. Toki bizdan har birimiz bayt haqqini ado qilguvchi bo'lsin. U zot alayhissalom o'ta muhim bir nasihat qilib shunday deydilar: bu kunlarda davr nihoyatda buzilmoqda. Xilma-xil shirk va bidatlar hamda boshqa buzilishlar yuz bergan. Bayt qilish paytida dinni dunyodan ustun qo'yishga Alloh taolani guvoh qilib ahd qilinadi. Alloh taolo oldidagi bu ahdga diqqat qilish lozim. Endi sizlar o'limgacha bu ahdda mahkam turinglar. Aks holda bayt qilmadik deb tushuninglar. Agar sizlar mahkam tursangiz, Alloh taolo din va dunyongizga barakat aytadi. Alloh taolaning rizosiga muvofiq to'liq taqvoni ixtiyor qilinglar. Davr o'ta nozik, ilohiy qahri oshkor bo'lmoqda. Kimda kim o'zini Alloh taolaning rizosiga muvofiq qilib olsa, u o'z joniga, o'z avlodiga rahim qilguvchi bo'ladi. Bugungi kunda dunyoning ahvoli chatoqlashib bormoqda. Bu narsalarga diqqat qilib, Alloh taolo oldida ko'proq egilish kerak. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: qaranglar, inson ovqatlanadi. O'zining ochligiga muvofiq to'liq ovqatlanmaguncha uning ochligi qondirilmaydi. Agar u kishi
nonning bir ushog'ini yeb olsa, u ochlikdan najot topadimi? Aslo hech ham. Agar bir tomchi suvni o'z tomog'iga tomizib olsa, u tomchi uni hech ham saqlay olmaydi. Bu tomchi bo'lishiga qaramay, u halok bo'ladi. Jonni saqlash va tirik qolish uchun u yetarli miqdorda yeb ichmasa qutula olmaydi. Ya'ni tirik qolish uchun bir ma'lum miqdorda ovqatlanishi shart. U zot alayhissalom shunday deydilar: inson dindorligining ahvoli ham shunday. Uning dindorligi qonqish darajasiga yetmaguncha u qutula olmaydi. Dindorlik, taqvo hamda Alloh taolaning ahkomlariga xuddi ovqat hamda suvni ochlik va chanqoqlikni qondirish darajasigacha iste'mol qilgani kabi itoat qilish kerak. Yaxshilab esda tutinglar, Alloh taolaning ba'zi gaplarini tan olmaslik uning barcha gaplarini tan olmaslik deganidir. Agar bir qismi shaytonniki bo'lib, bir qismi esa Alloh taolaniki bo'lsa, Alloh taolo bu sheriklikni yoqtirmaydi. Alloh taolo sheriklikni yoqtirmaydi. Bu jamoat inson Alloh taolo tomon kelsin deb tuzilgan. To'g'ri, Alloh taolo tomon kelish o'ta qiyin kechadi. Bu bir xildagi o'lim bilan teng. Biroq barhayotlik ham shunda. O'z ichidan shayton bo'lagini olib tashlaydigan inson tabarruk insondir. Uning barakasi uyiga, nafsiga, shahriga va barcha joyiga yetib boradi. Agar uning bo'lag'i oz bo'lsa ham, unda baraka bo'lmaydi. Sizlar xuddi bir kishi oldida ko'p gapirsangiz, biroq amalda hech narsa qilmasangiz, u xursand bo'lmaganidek amaliy bay qilmaguncha hech nima emas. Alloh taolaning muomalasi ham xuddi shunday. U barcha or namusli kishilarga qaraganda or namusliroqdir. Nima shunday bo'lishi mumkinmi? Bir tomondan sizlar unga itoat qilib, ikkinchi tomondan uning dushmanlariga ham itoat qilsangiz, bu munofiqlik deb ataladi. Inson o'z masalada hech kimga parvo qilmasligi kerak. O'limgacha bu narsada mustahkam turinglar. U zot alayhissalom shunday dedilar: yomonlik ikki xildir. Birinchisi Alloh taolaga shirk keltirish, uning buyukligini bilmaslik, unga ibodat va itoat qilishda yalqovlik qilishdir. Ikkinchisi esa uning bandalariga mehr muhabbat ko'rsatmay, haq huquqlarini ado etmaslikdir. Sizlar bu ikkala turdagi illatlarga yo'l qo'ymasligingiz lozim. Alloh taolaga itoatda qoyim bo'lib turinglar. Sizlar qilgan bayat ahdingizga qoyim bo'lib turinglar. Alloh taolaning bandalariga aziyat yetkazmanglar. Qur'onni nihoyatda sinchaklab o'qinglar. Unga amal qilinglar. Har qanday masxara amuz, behuda va mushrikona davralardan saqlaninglar. 5 mahal namozlarni ado etinglar. Sizlar voz kechadigan hech bir ilohiy buyruq bo'lmasligi lozim. Tanangizni ham toza tutinglar. Qalbingizni har qanday gina kudurat, dushmanlik va hasadgo'ylikdan pok tutinglar. Alloh taolo sizlardan talab qiladigan narsalar ana shulardir. Endi har birimiz buni tekshirib chiqishi lozimki, u o'zini qay darajagacha behuda hamda mushrikona davralardan saqlab olgan. Ko'pchilik biz Alloh taolaga ishonamiz, mushrikona majlislarda o'tirmaymiz deb aytishadi. Ammo esda tutinglar, namozlar va ibodatdan g'ofil qiladigan internet, televizor yoki davralar mushrikona davralardir. Demak, biz o'zimizni shu jihatdan sinchaklab tekshirishimiz lozim. U zot alayhissalom 5 mahal namozni ado etish hamda jamoat bilan ado etish va qanday siz o'z vaqtida ado etishga o'zgacha e'tibor qaratganlar. Mening kuzatishim bo'yicha hali bu ish bo'yicha ancha kamchilik ko'rinadi. Kishilar menga ular uchun duo qilishini so'rashadi. Ulardan siz o'zingiz duo qilasizmi? Namozlarni qanday siz o'qiysizmi deb so'ralganda javoblari ijobiy bo'lmaydi yoki javoblari harakat qilyapmiz bo'ladi. Demak, agar duo uchun so'ragan kishining o'z aziyatini aritish uchun duosida dard paydo bo'lmasa, unda boshqasida u uchun duo qilishga qanday dard paydo bo'la oladi? Agar sizlar o'zlaringiz
dualar haqqını ada etayotgan bo'lsangiz, unda boshqa kishining duolari ham yordam beradi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ham xuddi shuni marhamat qilganlar. Shuningdek, jamiyatga tegishli illatlar bor. Men ularni oldin ham qisqacha aytib o'tganman. Ya'ni ba'zi kishilarda o'zaro mehr muhabbat va birodarchilik me'yorlari bo'lishi kerak bo'lganidek emas. Aksincha gina qudrat va hasadgo'ylik ularda mavjud bo'ladi. Demak, har bir kishi o'zini qarab chiqishi kerak. Boshqalar qanaqaligiga e'tibor qilmanglar. O'zingizni isloh qilib, o'zingizga boqinglar. Sizlar o'zlaringizni isloh qilib olsangiz, boshqa illatlar ham barham topadi. Men har tomonlama pokman deb hech kim da'vo qila olmaydi. Demak, biz doimo o'z kamchilik va xatolarimiz uchun istig'for qilib turishimiz lozim. Alloh taolo bizning barchamizga buning uchun kuch-quvvat ato etsin. Biz haqiqatan Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayt qilish haqqini ado etuvchi bo'laylik. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.